Ya assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar, Slavlamar Rahmon Rustam. Demak, bugungi videorolikimiz ozgina o'zgacha bo'ladi, chunki bundan adashmasam 5 kun oldin Instagramda bir katta proyekt boshladim. Bu proyektning nomi demak, bitta arzimagan, masalan, ruchkani almashtirib bir mashina olish. Bu proyektni amerikalik, kanadalik Kay McDonald qilgan, skripkani, oddiy skripkani olib, 2 etajli uyga almashtirgan. Shu video rolikda qani, davay ko'rib bo'lgandan keyin qani, men ham qila olamanmi, yo'qmikin deb menda maqsad bo'ldi va o'zimni duppimni qo'ydim. O'sha duppidan mashina olmoqchiman, almashtirib narsalarni. Kimdir buni Instagramda ko'rgandir. Kстати, mana mening Instagramim, kirib o'tib qo'yinglar. Eng birinchi ma'lumotlar faqat o'sha yerda chiqadi. Demak, do'stlar, Instagramga qo'ygan birinchi video roligimni ko'ramiz. Bu proyektni do'stlar, kanadalik Kay McDonald qilgan. Oddiy skripkani skripkani ruchkaga almashtirgan, ruchkani eshik ruchkasiga almashtirgan, eshik ruchkasini kvadrokopterga, keyin skuterga, mashinaga va hokazo oxiri maqsad bo'lganki, skripkani skripkadan uy olish maqsadi bo'lgan. Tushunyapsizlarmi? Oddiy skripkada almashtirib uy olish. Do'stlar, mana shunaqa proyekt qilyapman hozir. Birinchi video roligimni mana yozyapman. O'ylaymanki, bunda sizlar meni qo'llab-quvvatlaysizlar. Mani maqsadim do'stlar, ana shu duppidan mashina olish. Yo'q joydan. Almashtirib duppini nimagadir almashtirib, oxiri shu mashina olmoqchiman. Nima deysizlar shu proyektga? Vobshe-to imkoniyati bormi? Duppi hammada bor. Bu mani shaxsiy o'zimni duppim. Juma namozlarga boradigan do'ppim. Demak, challenge ketdi. Proyekt boshlandi. Hamma ko'rib turganlar bemalol taklifingizni kommentariyaga ham meni direktimga ham yozsanglar bo'ladi. Do'ppini kim yaxshi narsa taklif qilsa, o'sha narsaga almashtiramiz. Birinchidan, ikkinchidan, masalan, sizni Instagramda stranichkangiz bor. Siz ko'rdingiz, do'ppi yo'qdi. Balki sizda do'ppidan ko'ra qimmatroq narsa bordir. O'sha qimmatroq narsangizni menga olib kelasiz, yo ko'rishamiz. Men qisqa sizga do'ppini beraman, siz menga o'sha narsani shunday rasmga tushiramiz. Men sizni atmetka ham qo'yaman. Bu sizga reklama ham bo'ladi. Plus. Demak, boshlarni birinchi proyektimiz mana shunaqangi lifestyle da bo'ladi. Do'ppini almashtirib mashinaga bormoqchiman. Kimga do'ppi kerak? Nima taklifingizlar bu? Hammasini yozinglar, hammasini eshitishga tayyorman. Kommentariyaga direktga yozsanglar, almashtiramiz do'ppini nimagadir. Boshladik bo'lmasa. Mana do'stlar, video rolikni ko'rdinglar, shu Instagram qo'ydim. Do'ppiga juda ham ko'pchilik velosiped taklif qildi, telefon taklif qilishdi, soat taklif qilishdi. Juda ham ko'p narsalar taklif qilishdi ko'pchilik. Moskvada bo'lganligi uchun prosta yozishdi, aytdim, arzimagan narsa uchun Sankt-Peterburgdan Moskvaga borish o'zgina menga noqulayroq. Katta-katta narsalarga bo'lsa, keyin boramiz deb niyat qilib qo'ydik-da. Keyin menga o'zimizni ukamiz Amir barber shopda ishlaydi. O'zining barber shop bor, bir necha set qilib ochgan, Johnny Barber deb vypusk qilganmiz. U biznesmen, сразу ko'rib bu narsada Rustam aka olib keling, men shu do'pingizni olaman, o'rniga abonement beraman dedi. 8000 rublik abonement beraman dedi. Eng zo'r taklif shu bo'ldi. U ham kak biznesmen marketing sifatida oladigan bo'lsak, men aytib o'tganman video roliklarimda ham kimga nimandir almashtirayotgan bo'lsak, Instagramda ko'rsatib, atmetka qilib ketaman. Shu obunachilar kirib obuna bo'lish sharti bilan boshlaganmiz bu proyektni. Ukamiz ko'rib, obunachilar bo'lar ekan deb, сразу aka men olaman deydi. Shuna borib, do'ppini shu almashtirdim 4 ta abonementga. Abonement deganda shu Barber Johnny'ni abonementi har bittasi 2000 rubldan turadi. O'sha abonement bilan borilsa bepul sochini oldirish mumkin yoki birorta bir kosmetika, soqolga kerakli bo'lgan kosmetika yoki gel-pel baloy battarlarda olsa bo'ladi. Xullas almashtirdik, shu jarayonni ham ozgina o'z ko'ringlar. Do'stlar, mana xullas birinchi yubini biz apartmentga almashtirdik. Juda ham ko'p takliflar bo'ldi. Direktga vobshe belik
telefon bak okazı, lakin ben abonementlar aldım. Demek her bir abonement ama bir hafta 2000 rubl'dan duradı. 2000 rubl'dan 4 abonement. Bu abonementte ne olsa duradı, ne maksa duradı, o da amir ayetler. Ne olsa duradı. Güzel bir salonlarımızda bir oluşta taşıdan lüzoya gel. Gelip tam usulüden oluşturduğumuz. Kesme işte sopa olsaydınız. Ha sopa olsa böyle kesme işte. Lüzo usulüp gelip daha da çıkıyor. Koç olsa böyle adım aynı olsa oldu. Kuzları var ki Barbie, Barbie, Johnny. Yine bizi usul oyamız bu. Her bir tamaştırılan odamdı ama paska atmet yapıp ama kırıp şuna obunu bir koyulardı. Bu öz ilerdi, rahmat ilerdi. Demek mesela 4 abonement, her bir tasını bir tadan nasıl gelin anlaştırışı mümkün, çünkü 4 tasını bir de odama borçlu mümkün. Demek siz, siz de mi taklif kılarsınız? Yozun, komentariye direkken hamazı yozun. Taklif kum okçu program nasıl? 4 abonement bu. Belki 4 tasıya bir tane nasıl, yok ki her bir tasıya her bir tasını bir tadan nasıl? Demek boşlar değil dostlar, gel. Dostlar, bana abonementi almıştırganımdan keyin kolumda qarasam 4 ta abonement bu, 4 ta. Bu 4 tane birdaniga bitta narsaga ham almıştırsam bo'ladi. Keyin 4 ta abonementni 4 xil narsaga ham almıştırsam bo'ladi. Birdaniga men post qo'ydim Instagramda, mana shu menda shunaqa abonement bu, kim nimaga almıştırmoqchi bo'lsa bemalol olib kelinglar deb. Birdaniga doktor Norqulov сразу atkliknutsa qildi-da, bitta abonementga rossiyalik milliarder Igor Rybakovni qo'lida yozilgan 1 dollarlik va maskani shu nima desam bo'ladi, shu eng qimmat hozir kunda koronavirusga qarshi maskani olib keldi. Ama bitti, şu iki tane arsaga bitti abonementi almıştırdık. O şu jarayonuna mozgini körüyle. Dostlar, znaç karayla. Ma bitti abonement verdim. Norkulu bana iki tane nama verdi. Nama sen bu, almıştırdık. Yana manda üçte abonement bor. Bu üçte abonementi kimdir nama kadar almıştıramadı. Hama kutu yaptı. Dostlar, Tez kunda bu 3 tane ham kim nimaga almashtirganini aytaman ko'rsataman. Sizlarda yana mana shunaqa imkoniyat paydo bo'ldi. Mana ko'rib turibsizlar. Zaštitni maska, bu nimagadir yaxshiroq qurtoy narsalar bo'lsa bemalol almashtirish mumkin yoki milliarderdan Rybakovdan 1 dollar. Xohlagan narsalarni taklif qilishingiz mumkin. Do'stlar, keyingi abonementi man planshetga yana bitta abonement, shu 4 ta abonement bor degan bitta abonementni velosipedga almashtirdim. Hozir kunda nimalar qo'limda borligini sizlar ko'rsatmoqchiman va sizlar ham shu narsalarni menga nimagadir almashtirmoqchi bo'lsanglar, bemalol taklifingizni kiritishingiz mumkin. Demak, hozir ko'rsataman, ketdik. Xo'p, do'stlar, hozirgi kunda do'ppidan nimalarim bor almashtirganim. Birinchisi bu Texet telefon. Ko'ryapsizlar. Buni nimaga almashtirganim bemalol Instagramga o'tib ko'ringlar. Yana bir marta do'stlar, mana Instagramim kirib o'tib qo'yinglar. Instagramda tez-tez ko'rsatib boraman. Ikkinchisi do'stlar, bu planshet Huawei 10000 rubllik, mana yaqinroqdan ko'rishingiz mumkin. Markasini internetdan ham ko'rishingiz mumkin. Aytgani mana Jasurni menga bergan koronavirusga qarshi maska. Keyin mana shunaqangi bitta nima desam bo'ladi, bu avto registratormi yo video registratormi deyiladi. Mana shu mana hamma funksiyalari bilan ko'rishingiz mumkin. Eng krutoyi do'stlar, mana shu velosiped. Mana ko'ryapsizlar. Bu do'stlar sportivni velosiped, ну, BU, lekin buni ham narxi men Avito'dan ko'rdim, 100 dollardan kam emas ekan. Juda ham yaxshi, mana tur har xil bilasizlarmi, tryuklar qiladigan velosiped. Do'stlar, mana shuncha narsa hozirgi kunda menda bor. Ko'ryapsizlar, oddiy do'ppidan 1 so'm sarflamasdan, oddiy do'ppidan shuncha narsaga erishdik. Endi nima deb o'ylaysizlar? Men mashina ola olamanmi yo'qmi? Nima deb o'ylaysizlar? Men o'zimni kuchimga va o'zimni ideyamga ishonaman. Albatta shu narsalarni yana nimalargadir almashtirib, men xudo xohlasa mashina ham olaman. Ko'rasizlar, buni o'zingizlar ko'zingizlar bilan. Hozirgi kunda planshetni egasi bor. Bilmadim, va'da berishdi, bugun kechga keladi, o'rniga televizor beramiz deyishgandi, katta televizor. Ko'ramiz, balki olib kelishar, bu narsani birinchi bo'lib Instagramda ko'rsataman.
Ozi baribir haterlar chiqadi. Aytadi, "Sen blogersan, bloger bo'lganliging uchun senga mana shunday odamlar reklama uchun narsalarni almashtirishyapti, va hokazo, va hokazo." To'g'ri do'stlar, to'g'ri blogerman buning uchun. Kecha kunduz harakat qilganman, uxlamasdan intilganman. Hozir kunda Xudo xolasa 400 mingga yaqin YouTube'da, 120 mingga yaqin Instagram'da obunachimiz bor. Ham har bir obunachini hurmat qilaman va har bir meni ideyamga ishongan insonlarni qo'llab-quvvatlayman. Shu yerda aytishlar mumkin-da, masalan, blogersan, shuning uchun senga hammasi mana shuni oson bo'ladi. Siz ham bemalo blogger bo'lishingiz mumkin, bemalo. Buning uchun ja katta pul yoki boshqa narsa kerak emas. Men o'zimni hozir aytib o'tishim zarur. Men o'zimni video darsligimni ochdim YouTube bo'yicha. Bemalo do'stlar kirib, ssilka opisaniyada ham, kommentariyada ham bo'ladi. Bemalo kirib sotib olishingiz mumkin. Hozirgi kunda uje 50 dan ko'p inson sotib olishdi va bular yana avtomatik ravishda sertifikat olishadi. Har birta sertifikatda o'zining nomeri bor. Mana birinchi odam olgan sertifikat, mana o'zingizlar ko'rib tursa, mana ikkinchisi 3, 4, 5 hamma sertifikat olib kelayotgan bo'llar. Ism, familiyasi mana shu bo'llar o'qiyapti bizda. Hozirgi kunda 10 ta odam adashmasam uje kursimizdan o'tib sertifikat olishdi. Bundan juda ham faxrlanaman. Shu bo'llar o'zlari keyingi video roliklarimda aytishadi, nimalarni o'rganishganini. Hozirgi kunda balki siz o'ylab o'tirgandirsiz, YouTube darsiga endi sen nimalar o'rgatasan deb. YouTube darsligim do'stlar, hozirgi kunda YouTube platformasi ham o'zgarib boryapti. Nastroykalari 2020 yilga kelib ko'p funksiyalari o'zgardi. Mana shu eng yangi bo'lgan YouTube darsliklarni ko'rsatib boryapmiz. Undan tashqari bonus sifatida do'stlar, men tushuntiraman. Qaranglar, birinchi YouTube uchun YouTube'ga o'yit hamma darslik, YouTube platformasini tushunish, uni ichidan o'rganish, kanal ochish, kanalda shapkasini qilish, avatarkasini yasash, ichidagi kanal nastroykalarini to'g'irlash, monetizatsiyaga ulash va hokazo, va hokazo, va hokazo. Hammasi bor. YouTube haqida hech qanaqa savollar qolmaydi. Bu birinchi mana berayotgan taklifim. Bu bor yo'g'i 1990 rublga men darsligim sotilyapti. Shu darslikni olasizlar 1990 rublga. Birinchisi bu YouTube haqida aytdim, hamma narsani o'rganasiz. Savollar qolmaydi YouTube haqida. Ikkinchisi sertifikat. Siz bemalol sertifikat olasiz. Sertifikatni hozir ko'rdinglar ekranlarda. Sertifikat nima uchun kerak? Hozir buni aytib o'taman yana kelgusi etaplarda. Lekin sertifikat deganda siz uje siz YouTube marketologi hisoblanasiz. Bemalol sertifikatingiz bo'lgandan keyin bemalol siz YouTube'da boshqa insonlarga kanal ochib berib pul ishlashingiz mumkin. Yoki birorta bir ukaizni, akaizni, kimnidir talanti bor insonga kanal ochib, uni prodvigat qilishingiz uchun bir oddiy, nima desam bo'ladi, znaniya, ну, qog'oz. Oddiy qilib aytamiz. Endi bu sertifikat, lekin oddiy qog'oz. Lekin mana bu hamma narsani o'rganishingiz, bu juda ham katta ma'lumotlar bo'lib berdi. Endi qaraylar, bu qog'ozni nima uchun kerakligini yana tushuntiraman. Uchinchisi, uchinchi beradigan narsamiz. Sertifikat olingan paytida, hozirgi aytdim, bir necha o'quvchilarimiz sertifikat oldi. O'sha sertifikatda har birtasida nomer bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 5, kim nechinchi bo'lib olgan bo'lsa o'sha nomer apredilitsiya qilib avtomatik ravishda sertifikat beriladi. Bu sertifikatda har bitta nomeri uchastvit qiladi bizni rozgirishimizda. Bunda avtomobil qo'yapmiz do'stlar, avtomobilni kelgusi videolarda ko'rsataman. Avtomobil qo'yapmiz, sizlar qaranglar. 1990 rublga YouTube'da o'rganyapsizlar, sertifikat olyapsizlar va sertifikatni ichidagi nomer bilan sizlar rozgirishda qatnashyapsizlar. Rozgirishda avtomobil, 2 ta noutbuk va 2 ta telefon berilyapti. Bu obязательно bo'ladi. Chunki masalan 1000 ta yoki 500 ta qancha sertifikat yig'ilsa, o'sha sertifikatlarni o'zini shuni olamizu, random ravishda hammani chaqirib, o'quvchilarni orasida mana shuni aralashtirib, bittasi chiqoriladi, kimga chiqsa o'sha mashinani egasi bo'ladi. Tushunyapsizlar-a? Ko'pchilik hozirgi YouTube'da rozgirish oyin o'ynalyapti-yu, lekin
bitti odam yut yaptı. A kogan odamla işte maskol yaptı. Ну то есть şu 1000 rublga, 1.5000, 2000 rublga oynagan rozgirishiga hiç evazga hiç nima yaptı. A biz evazga YouTube darsligimizni beryapmiz, sertifikat beryapmiz. Yana qaraylar. 3 rozgirish bo'ldi. Rozgirish. Короче, rozgirish. Bu rozgirishda bemalol avtomobil, aytganda 2ta notebook va telefon yutib olishingiz mumkin. Endi 4 mana shu sertifikat o'qib olgan hamma bizning o'quvchilarimiz uchun atdelni chat yaratdik. Mana shu chatga hamma kirib obuna bo'ladi. Masalan 1000 kishi. 1000 kishi shu chatda obuna bo'lib hammamiz mevjud savoy bir-birimiz o'rtamizda gaplashamiz, opt almashamiz. Forum en ko'pchilik tushunsa forum bo'ladi. Bu forumda kimda nima bo'layapti, kanalga mavzu va hokazo hamma narsani muhokama qilamiz. Undan tashqari siz yangi kanal ochdingizmi? Yangi kanal ochdingiz. Bu poddeshka. Demak, 4-inchisi poddeshka. Yoki o'zbekchasiga qo'llab-quvvatlash. Qo'llab-quvvatlash. Qaraylar. YouTube'da, mana siz yangi kanal ochdingiz. YouTube'da talabi sizni kanalingizda monetizatsiyaga yoqish uchun, pul ishlashingiz uchun videolarda monetizatsiya deyiladi. O'sha monetizatsiyaga yoqish masalasida YouTube'da talabi 1000 ta podpishchik bo'lish kerak kanalingizda va 4000 soat ko'rilgan bo'lish kerak. Demak, siz kanal ochdingiz, hammasi mana hamma YouTube 1990 rublga sotib oldingiz, sertifikat oldingiz, rozgirishda qatnashdingiz va kanal ochdingiz. Kanal ochganingizdan keyin siz bizni forumimizga aytasiz. Do'stlar, men kanal ochdim. Kanalim nomi mana shunaqa, mana silkasi. Iltimos kirib qo'llab-quvvatlayveringlar. 1000 kishi sizni kanalingizga kiradi, hammasi podpiska bo'ladi, уже 1000 ta podpischingiz bor. Hamma bittadan like bosadi, уже 1000 ta like bor. Hozirgi kunda katta-katta blogerlarda ham nima desam bo'ladi, like 1000 taga yetmaydi. Sizni уже 1000 ta likingiz bo'ladi va 1000 ta prosmotr avtomatikki. YouTube'da birinchi soat YouTube'da mana video yuklagandan keyin 1 soatning ichida agar 1000 ta prosmotr, 1000 ta like bo'lsa, YouTube avtomatikki sizni video roligingizni rekomendatsiyaga chiqaradi. To есть YouTube algoritmlari, YouTube Robert o'zi prodvigat qiladi, chunki bu yaxshi video hisoblaydi YouTube, Robert bo'lganligi uchun u prodvigat qiladi. Demak, tushunyapsizlar-a? Sizda уже 1000 ta podpischingiz bor, 1000 ta like bor bitta videoda va 1000 ta prosmotr bor. Bu qo'llab-quvvatlash birdan ichiga kiradi. Tushundinglar-a? Yana 5-inchisi. 5-inchisi siz biz bilan pul topishingiz mumkin. Referalka. Sizni daxotingiz ishingizdan tashqari har oy 30 ming bemalol pul topa olasiz. Buni faqat hozir men hammani ommaga aytib o'tirmayman. Mana bu shartlarni bajarganingizdan keyin, sotib olganingizdan keyingina referalka nimaligini, qanday pul topish kerakligini biz tushuntiramiz. Sizlar men bilan har oy bemalol 30 minggacha, 40 ming, balki 100 minggacha bemalol pul topa olasizlar. Do'stlar, mana shu yerda juda ko'p meni ustozlarim bo'lgan, biznesda ham, hayotda ham. O'sha payt har doim menga aytishardi: "Rustam, och qolgan odamga baliq bermagin." Ertaga qorni to'ygandan keyin, baliq deb bo'lgandan keyin yana och qoladi, sandan yana baliq so'raydi. Uchi och qolgan odamga qarmoq bergin. O'zi harakat qilib, baliqni o'zi tutib, o'zi yesin. O'zini kunini o'zi ko'rishi uchun. Mana shu sistema xuddi shu do'stlar. Biz faqat o'ziga ishonadigan, o'zini kuchiga ishonadigan, hayotda intiladigan insonlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Mana shunaqangi obshestva yaratmoqchimiz va bu obshestvada 1000 ta odam bo'ladi. Bu hammasi hayotga chanqoq, o'zini hayotini o'zgartiraman degan, maza qilib pul topaman degan, hayotda mukammal inson bo'laman degan, oilada finansiy va hokazo va hokazo o'zini intilishiga, o'zini o'qib o'rganishiga, yangi kasb egalari bo'lishiga intilayotgan odamlar uchun bu jarayon. Demak, do'stlar, mening gaplarim shu.
Dersligimizni sotib olmoqchi bo'lsangiz, qarasizlar, ssilkada ham, opisaniyada ham, kommentariyada ssilkasi bo'ladi. YouTube dersligimizni sotib olish degan, shu ssilkaga bosasizlar, qarasizlar, sotib olasizlar. Sotib olishda qiynalsanglar do'stlar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar. Mana shu raqamlarda sizlarga tushuntirib berishadi qanaqa sotib olishni. Agar jar tushunmasangiz, sizlar uchun elektron pochta ochib, sotib olib beriladi. Biz hammasini avtomatizirovat qilganmiz, chunki kelajakda mana shu biznes modelni, biznes sistemani kuchaytirib, qo'ldan kelguncha ko'proq insonlarga shu internetdan pul topishni o'rgatib, instrument qo'liga berib, o'zini hayotiga qanaqangidir yangi o'zgartirish kirib, yangi kasbni egallab, o'zini mukammal inson bo'lishiga faqatgina biz yordam qilamiz. Do'stlar, mana videoni tugatadigan akamiz kelib qoldi. Demak, aytganda televizor olib kelibdi. Hozir biz planshetkada. Planshetka. Mana planshetka do'stlar. Buni almashtiramiz. Sizga mana shu qiziqib YouTube'ga qiziqib mana shu boshlagan ekansiz, o'shanga qiziqib mana shu challenge'da qatnashmoqchi bo'ldik-da. Endi challenge deb aytsa, challenge'da qatnashmoqchi bo'ldik. Biz ham mana shu sizni qanday YouTube'ga kirib kelganingizni batafsil o'rganmoqchimiz. Qatnashib qiziqdik-da bu proyektingizga qiziqdik yana. Endi bu proyektingiz mana YouTube'da bir proyekt boshladingiz, bu rozgirish proyekti. Juda challenge olib ketdi-da. O'shanga bizim yana bunisiga ham qatnashaylik deb qatnash maqsadida keldik. Gap yo'q. Malades. Bizni o'zimizda ham shu rozgirish davom etyapti kanalimizda. Xudo xolasa ozgina biletlar qoldi. Uji sotilib bo'lgan. O'zbekistonda mashinalar o'sha o'ynalyapti. Tushunarli. Demak, hozir mana biz almashtirdik buni mana sizga. Bizni darsligimizni sotib oldingizmi yo'qmi? Darslik sotib olganmiz yo'q, endi bugun olamiz. Bugun olasiz. Bugun olamiz. O'z qakras sertifikat ham berasiz. O'zaro qakras ko'rsatamiz, qanday qilib sotib olish kerakini. Siz hali olganingiz yo'qmi? Yo'q, yo'q. Hozir qanday qilib ssilkaga bosib, mana shu videoning tagida ssilka bo'ladi, kommentariyada ham, opisaniyada ham. Qanday qilib ssilkaga bosib kirish ichkariga, qanday qilib sotib olish, hamma-hammasini ko'rsatiladi do'stlar. Sizlar ham bemalol shuni sotib olsanglar bo'ladi. Mana shu pashagovoy sistemada ko'rsatib beriladi, qanday qilib sotib olishdi. Mana men hozir sizlarga darslik sotib olish to'g'risida ko'rsatib o'taman. Mana Rustam Rahmonov kanalida yoki bo'lmasa pastda opisaniyada ham shu silkasi turadi, mana kirasizlar. Opisaniyada ham mana darslikni sotib olish silkasi turadi. Kiramiz. Undan keyin bularni ko'rib chiqamiz mana. Trend paketimiz bor. Silver paketimiz i gold paketimiz bor. Trend paketimizni tanlaymiz va bu joyga Gmail pochtamizni, to'g'ri kelgan Gmail pochtani yozmaymizda. Mana sizlarga mana bu joyda mana Gmail pochta bo'ladi, hammani telefonida bor. Undan tashqari mail ham qo'ysak bo'ladi. Mail pochtalarida ham farqi yo'q. Mana men Gmailni bilmayman deydigan bo'lsangiz, mana hozir kirdim, mana burchakka kiramiz. Mana bu yerda yozilgan mana. Dilmurodov Jahongir. Mana bu yerda o'zi yozilgan ekan mana. Buni men yozdim, mana yerda chiqib keldi. İsmi yazıladı Cahangir'e. Cahangir. Cahangir. Pasiye familia. Dilmurod. Dilmurod. Telefon nomer. 8969. 8969. 201. 201. 77.07. 07. Sotib olish tugmasini bosamiz. Uni bosgandan keyin uni bu yerda aplataga kiryapman, aplataga kirib ketadi. Ha, siz mana birinchisini bosasiz. O'zbekistonda любой qayerda bo'lsangiz ham to'lov mana biz Makka 48.17 raqamlarni kiritgandan keyin mana bu yerda yozib qo'ygan. Amal qilish muddati bor. 10 2 KVK kodini kiritamiz. Orqasidagi 3 ta raqami bor. Uje mana zaplatit
düğmesini basamız. Özü avtomatik tarzı kod geldi. 487-115. Add private kılamız. Uji mene tölene boğuldu. Mene kerdene uji geçip oldu. Şimdi bundan kegin biz aytkanimda Gmail'ga kiramiz. Mana kiramiz. Obnovit qilamiz. Uji mana keldi. Provokatsiyaga. Mana. Ustren. Jahongir mana uji to'lab bo'ldi deb keldi. Sapshini keladi. To'langanligi haqida. Kutamiz yana bitta sapshini keladi do'stlar. To'lanish kerak bo'lgan holatda summa keldi. Ha undan keyin uji to'landi deb keldi SMS. Demak, ikkitamiz 3ta sapshini kelar ekanda. Do'stlar, biz hozir mana roparasi 6 minut kutibmiz. Mana birinchi kelgan SMS mana bunaqa bo'lib keladi. To'lashingiz kerak deb. Undan keyingisi mana to'landi deb keladi. Uji mana oxirgisi. Uji oxirgisi 6 minutdan keyin kelgan SMS mana bu start tugmasini bosasiz. Bosganingizdan keyin mana sketchat qilib oling deb keladi. U sketchat qilish shart emas. Mana kirish. Kirish. Mana uji bundan keyin ko'pchilik menga yozyapti. Ko'pchilik uji videoni ko'rib, keyingi urokka o'tmayapti deyapti mana. Ko'rib, agar sizlar ko'p videoni ko'rib bo'lganingizdan keyin darsligidi. Pastda ko'rib bo'ldim degan ptichkani bosasiz i atrayt atpet. Atvet tugmasini bosasiz. Ha, undan keyin sizga следующий degan mana knopka chiqadi. Mana qarab turinglar, uji mana agar videoni ko'rmagan bo'lsangiz mana chiqmaydi. Следующийga o'tish mümkün emas. Ha, ko'rib bo'ldim i atpravit atvet. Ko'rib bo'lganinglardan keyin faqat mana uji следующий o'tib ketaveradi. Shunaqa davom etaveradi dars. Nima qilib 30ta videoni ko'rib chiqasizlar, oxiriga kelib sertifikat olasizlar. Sertifikat avtomatik ravishda sizlarga elektron pochtalarga keladi. Bizning shiorimiz immina, bizning shiorimiz tog'ni urib talqon qilmoqchimisan? Unda bugundan boshla. Hozirdan boshla. Mana boshla. Salomlar Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarimizni ko'rishguncha xayr. Hozir bir narsani esdan chiqarmanglar. Shuncha narsa bu almashtirishimiz kerak. Ima ko'rasizlar, hammani oldida xuddo xohlasa, nasib qilgan bo'lsa, shu narsalarni almashtirib, baribir avtomobil olaman, xuddo xohlasa. Keyin bu proyekt ham YouTube'da ommalashadi. Kuch birlikda xayr.